Siz o'zingizga o'zi savol bermaysiz. Mana nima kamim bor? Alloh hech qaysi bandani bir-biridan keskin farq qiladigan darajada yaratmagan. Hamma banda, shoh ham, gado ham, fuqarosi ham, gadosi ham, hammasi Alloh oldida bir xil uruvenga, bir xil lavozimga ega. Hamma Alloh quli. A shunday ekan, nima uchun u boy, men kambag'al? Bir tafakkur qilib ko'ring. Negativlar uchun ayni. Nima uchun unga beryapti, menga bermaydi? Demak, u qilayotgan nimadir ishni men qilmayapman. Demak, u qilayotgan tavakkali men qilmayapman. Demak, u ixlos qilayotgan Allohga qilayotgan ixlosini men qila olmayapman. Mani ishonchim yetmayapti. Shu uchun menga Alloh bermayotgandir. Tasavvur qilib ko'ring.